Tushda tarvuz ko'rsangiz nimani bildiradi? Nimaga tushga tarvuz kiradi? Ko'payish belgisi, omad, qoniqish. Qizil tarvuz ko'p madaniyatlarda chiroy deyilgan. Rang ham bir ma'noni bildiradi. Pochoyi ko'k yoki qora bo'lsa, er va daraxtni bildiradi. Tarvuzni ko'rish, uni to'g'ri tabir qilish uchun u tushni yaxshilab eslab keyin tabirlash kerak. Ko'pchilik fikricha ayollar uchun yaxshi, erkak kishi uchun yo'qotish. Nimaga ayol tushiga tarvuz kiradi? Bu yerda bir necha tabirlar bor. Siz ongingizda sog'ligingizga e'tiborliroq bo'ling. Bir xil holatlarda tarvuz rosa yaxshi belgi ham, shu bilan birga homiladorlik xabarchisi ham bo'lishi mumkin. Yomoni agar tushga tarvuz kirsa, munosabatlar tugashi deyiladi. Turmushga chiqmagan qizga yaxshiq bo'ladi. Kam hollarda tarvuz sevganingiz tomonidan aldovga ham kiradi. Tush ko'ruvchiga tarvuz san'atda ko'tarilish. Kir joyda tarvuz yetishtirsa, qiyin ishni omad bilan tugallaysiz. Tarvuzni yorish qarzlardan qutulishga. Tarvuz nimani belgisi tanlash yoki sotib olish? Balki og'zida yaxshilikni olgan yaxshilikka. Tushda tarvuz esangiz, yaqinlaringizdan xafa bo'lasiz. Kimdir tarvuz esa, kimgadir xafa bo'lasiz. Nimaga tushga tarvuz kesish kiradi? Yaqin insoningiz bilan urushib qolishingiz mumkin. Agar o'zingiz tarvuzni soysangiz va uni esangiz, yaxshi ko'rgan ayolingiz urushib qolasiz. Qizlar uchun tarvuz tez erga tegadi. Ayollar uchun bunday tush homiladorlik. Pishmagan yoki chirigan tarvuz qiyin munosabat hattoki ayrilishgacha boradi. Bolaklarga tarvuzni bo'lsangiz, sevishganlarga janjal. Erkaklar uchun bunday tush oila qurishga. Agar siz tushingizda tarvuz esangiz, oilangizdan norozisiz, tanishlaringizdan ham. Butun tarvuz tushda sayohatga chiqishga tayyor turing. Sayohat kutilmaganda bo'ladi. Yaqin orada hech qayerga borishni rejalashtirmayotgan bo'lsangiz, bu hech nimani bildirmaydi. Yaqin orada xabar olasiz. Afsuski, bu tush sayohat qanday bo'lishi haqida xabarlar yo'q. Agar siz kasal bo'lsangiz, tushda tarvuz esangiz, bu yaxshi belgi, siz tuzalib ketasiz. Sog'lom odamga kirsa, hozir taqdir siz tarafda emas ekan. Siz chekinishga majbursiz. Ayol kishiga tarvuz yaqindagi homiladorlikka. Tushda tarvuz kichik ko'ngilsizliklar. Uni tushda oilaviy aylanishlar yoki kutilmagan sayohatga, yosh qizga yaqinda turmushga chiqadi. Tarvuz sotib olsangiz, oylamay qilingan ishga. Esangiz, qiyin hayotingiz vaqti kelibdi. Pishgan tarvuz. Yaxshi xabarga, foydaga. Tushda tarvuz esangiz, kasal bo'lib qolishdan qo'rqing. Balki vaqti topib doktorga boring. Kasalni davolagandan ko'ra oldini olgan yaxshidir. Nimaga tarvuz kiradi? Mazza qilib dam olishga. Tarvuzni soysangiz, ongingizda jinsiy aloqa sizga yoqadi. Tarvuzni uzib olsangiz, jinsiy aloqadan sherigingiz norozi bo'lishi. Tushda esangiz, qandaydir vaziyatni boshdan kechirasiz. Ayol kishi tushda tarvuz ko'rsa, bunday tushni bahorda ko'rsa, yaxshi xabarga, yozda kirsa, kichik ko'ngilsizliklarga, kuzda kasallikka. Chirigan tarvuz uzoq davom etadigan kasallikka. Agar qishda bunday tush ko'rilsa, qo'lingizdan hamma narsa tushib ketaveradi, o'zingizga loyiq ish toping. Erkak uchun bu tush bahorda ko'rilsa, yaqin orada muhim qarorlarni qabul qilmang. Agar yozda bunday tush ko'rilsa, ongingizda sog'ligingizga e'tibor bering. Kuzda bunday tush ogohlantiradi, tanqidlardan ehtiyot bo'ling. Qishda ko'rilsa, siz har doim eng muhim narsa haqida esizdan chiqarayotgan ekansiz. Og'ir tarvuzni ko'tarish. Ayol uchun qiyin sinovlarni boshdan kechiradi. Erkak uchun qoniqish. Tarvuzni qo'ldan tushirib yuborish. Ayol uchun tashvishdan qutiladi. Buni siz ko'p kutgansiz. Erkak uchun tushunmovchilik. Tarvuzdan danaklarini olish. Ayol uchun bahorda bo'lsa, siz sizga kerak bo'lmagan narsaga kuchingizni sarflayotgan ekansiz. Yozda kirsa, sizni siqilishlar, janjal, aldanish, kichik omadsizlik kutadi. Agar bunday tush kuzda kirsa, g'ibatga, bekorchi gapga,
zerikarli odamlar bilan uchrashuvga. Qishda bunday tush tez sog'ayishga, donlari qora bo'lsa, agar danagi oq bo'lsa, kasallik chuzilishi mumkin. Erkak uchun bahorda qarsayolg'onga aldanib qolmang, yozda ko'rsa, siz yomon ko'zdan ehtiyot bo'ling, kuzda ko'rsa, yaxshi xabarga, siz bahorda tugilgan bo'lsangiz, tarvuzni tushda esangiz, ayol uchun homiladorlik, qizlar uchun aldanishga, erkak uchun qiynalish va siqilishga. Chirigan tarvuz oilani yo'qotishga. Agar siz yozda tugilgan bo'lsangiz, ko'p tarvuz stol ustida qorsa, yaqinda yarashishga urishganingiz bilan yoki yangi tanishuvga. Kuzda tugilganlar, tushda tarvuz, sog'ligingizga e'tiborliroq bo'ling.